Agrobog'bon kuzatuvchilari Tinkilik olmamiz. 3-noyabr sanasi 2025-yil. Hosilini ko'ryapsizlar. Bu yil уже birinchi yilda shuncha hosil beryapti. Mana atrof. Agrobog'bon kuzatuvchilari Tinkilik olmamiz. 3-noyabr sanasi 2025-yil. Hosilini ko'ryapsizlar. Bu yil уже birinchi yilda shuncha hosil beryapti. Mana atrofni qaranglar bir. 10 nima mana shu olma, Tinkilik olmasdan bu yana daraxtdan dekabrgacha turaveradi. Ko'chatlarni ko'paytirib qo'yganmiz. Aloqaga chiqaverasizlar, obuna albatta bosinglar. Mevasi suvli bo'ladi, bir yeb shu ko'rsatamiz. Mazasiga gap yo'q. Kuzatib olinglar.